Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Bugungi videomizda inson salomatligi uchun foydali bo'lgan qon bosimini me'yorlashtiradigan, immunitetni ko'taradigan sitrus meva haqida, kun-quvvat haqida ma'lumotlar berib o'tmoqchiman. Hayotimizni ko'pchilik ajratolmaydi, mandaringa ham o'xshaydi baklari juda ham. Shuning uchun mana sizlarga ko'rsataman. Bu ko'chatimiz mana mandaringa o'xshagan holatda shoxlari juda shoxlagan bo'ladi bu ko'chatlarimiz. Mandarin bilan solishtirsa, buni baklarida baribir farqi bo'ladi. Shoxlaganliklarini ko'rishlar mumkin, juda ham mana shoxlagan. Bu kun-quvvat o'simligimizni asosiy vatani Xitoy hisoblanadi. Birinchi Xitoydan tarqalib hozir juda ko'p davlatlarda yetishtirilyapti. Xususan O'zbekistonda ham hozir mana yetishtirishni yo'lga qo'ydik. Kun-quvvat ko'chatimiz yana bir nomi Fortunella ham deyiladi. Bu kun-quvvat ko'chatlarimizni navi Margarita navi. O'sha mevalari oval shaklda bo'ladi. Oval shaklda bo'lib, buni po'stlog'i bilan birgalikda yeyilganligi uchun boshqa sitruslarga qaraganda birmuncha boshqacha ta'mga ega. Bu ko'chatimizni noyobligi xususiyatlari ham xuddi shunda deb o'ylayman. Kun-quvvat daraxtimizni mevalari asosan noyabr-dekabr oylarida mandarin, apelsin, limonlarga qaraganda birmuncha kechroq pishadi. Bu mevalari pishganda bemalol buni uzib po'sti bilan yeyishimiz mumkin. Po'stining ham bir ajoyib ta'mi bor. Bu boshqa sitruslarga qaraganda ta'midan umuman boshqacha hisoblanadi buni. Mevalarini uzib, endi saqlashimiz mumkin. Masalan, xolodilnikda, muzlatgichda saqlashimiz mumkin. Unda ham 2 hafta, 3 hafta saqlashimiz mumkin. Lekin bu apelsin, limonlarga o'xshab saqlab bo'lmaydi. Bu asosan shu mandaringa o'xshab 2-3 hafta davomida uzilgandan keyin uni 2-3 haftadan uzoq saqlab ololmaymiz. Yoki daraxtini ustida tursa ham bo'laveradi. Kun-quvvat daraxti asosan bu limonlarga qaraganda sovuqqa chidamliligi -5 gradus, 4 gradusgacha bemalol chidaveradi. Nimagaki buni tanalari, barglari anchagina limonlarga qaraganda mustahkam, ancha baquvvat hisoblanadi. Shuni hisobiga sovuq ta'sir qilishi limonlarga qaraganda birmuncha qiyinroq bunga. Limonlarga 0 gradus, -1 gradusda o'zi sovuq ta'sir qilish boshlanadi. Birinchi barglariga, keyin tanalariga ta'sir qiladi. Bu sovuqqa chidamlilik darajasi unga qaraganda birmuncha yuqori hisoblanadi. Yozgi sharoitlarda, issiq paytlarda endi issiqdan ozmoz saqlashimiz kerak, chunki quyosh bizda hozir O'zbekistonda 45-50 gradusgacha ham chiqyapti hozir. Shuni hisobiga u paytlarda ustiga mana issiqxonamizni ham ko'rishlaring mumkin. Setka yopib qo'yganmiz. Xuddi shunaqangi setkani yopib, salqin sharoit qilib qo'yadigan bo'lsak, buni barglari hali qatib, o'zgarish bo'lmaydi. Bir xilda o'sib rivojlanib ketaveradi. Bu kun-quvvat ko'chatlari asosan payvand qilish yo'li orqali ko'paytiriladi. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana shu yerga payvand qilinganligi uchun o'sib, rivojlanib, mana limon tomoni kesib tashalgan. Tag tomoni doim limon gullanadi bizda. Lekin limonga ulanganligi bilan ko'chat ta'miga ta'sir qilmaydi. Mana shirin bo'lyapti. Kelganlar mana yeb ko'rishyapti bemalol. Ko'paytirishda buni masalan biz mandarin ko'chatlarimizni ulaydigan bo'lsak, 100 dona ulaydigan bo'lsak, 70 ta 80 ta atrofida ko'chatlar ko'klasa, bu kun-quvvat ko'chatida ulanganda 100 tadan 20 ta 30 dona ko'klaydi. Chunki bu jichchashi payvand qilinganda nozikroq ko'klashida, shuning uchun ko'chatlar narxida ham mandaringa nisbatan jichcha farq bor shuning uchun. Asosiy farqi shu ko'paytirishimizda ko'chatlar soni oz bo'lganligi sababli shunga narxi balandroq bo'ladi buni. Buni o'g'itlashimizda kun-quvvatda ham xuddi limonlarga o'xshab qanday o'g'itlaydigan bo'lsak, shuni xuddi shunday shu darajada ko'chatni yoshiga qarab turib o'g'itlar solaveramiz. Zararkunandalarga qarshi kurashishda yoz oylarida bunga ham xuddi shunaqangi plyonka qurt tushadi. Bularga o'sha limonlar bilan birgalikda qanaqa dorilar ishlov berilayotgan bo'lsa, bularga ham xuddi shunaqangi dorilar ishlov berilaveradi. Plyonka qurtga ko'proq Vertmak, 3-3, 4-3 shunga o'xshagan dorilar berilyapti. Asosan yaxshi foyda beryapti. Xuddi shu dorilardan berib, bemalol foydalansalaring bo'laveradi. Kun-quvvat daraxtlarini unaqangi ko'p butash shart emas, chunki bu o'zi o'ta sekin o'sadi. Hozir shu ko'chati ham mana hozir 6 yillik kun-quvvat ko'chati o'sib, shoxlab meva qilyapti. Ba'zi mevalari hozirgacha ham bor. Bunda ham mana ko'rishlaring mumkin. Mana hozir shu mevalari mana hozirgacha turibdi. Bunaqangi ko'p shoxlari olinib, limonlarga o'xshab kesilmaydi bu. O'zi juda ham shox ko'p buni.
Bu kunkuvatlarni sug'orish qolgan sitruslarga o'xshab bir xil sug'orilaveradi. Masalan, issiqxonada bo'ladigan bo'lsa, hozirgi paytda shu chanqagan holatda ochiladi. Qolgan payt namlik yetarli paytda ochilmaydi. Tubeda bo'ladigan bo'lsa ham shunaqangi mana namlik o'zi qochib qoladi. Mana o'zi oqarib nima bo'lib qolyapti. Shu holatda endi bir qator yengil suv berib qo'yaveramiz. Buni iloji boricha namligini doimiy qarab turishimiz kerak. Namligi qurib qolsa bo'lmaydi. Doimiy tubeda bo'ladimi, yerda bo'ladimi, shu tay oqarishi bilan sug'orishimiz kerak. Suv ochib turilsa, o'sib rivojlanib, gullab meva qilaveradi. Kunkuvat daraxtini mevasi hozir juda ko'p joylarda sotilyapti. Masalan, supermarketlarda 150 ming so'mgacha ham sotilyapti. Hozirgi paytda O'zbekistonda ham bunga bo'lgan talab oshib boryapti. Bemalol buni ko'chatlarini ekib, mevasini masalan pishgandan keyin qanchaga sotaman, qanaqa sotaman degan muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa mana yildan yilga talab oshib boryapti. Qilib yetishtirilsa, bemalol mevalarini yaxshi narxda sotish mumkin. Buni ko'proq joy qilib, issiqxona qilib turib ekishlarini ham tavsiya qilaman. Chunki bu yangilik ko'chatlar endi boshlandi. Bu ko'paytirishdi, masalan O'zbekistonda ko'paytirish, O'zbekistonga kirib kelish endi boshlandi. Bu sizlarga ko'rsatgan ko'chatlarim hammasi o'zimiz ulaganmiz, o'zimiz местный O'zbekistonda yaratilgan ko'chatlar. Masalan Xitoydan olib kelingan yoki boshqa ko'chatlardan emas. Biz doim ko'chatlarimizni hammasini o'zimiz yetishtiramiz. Hammasi O'zbekistonning shetdi ko'chatlari, bizning ko'rsatayotgan ko'chatlarimiz hammasi. Kimga shunaqangi kunkuvat daraxtini ko'chatlari kerak bo'lsa, opsiyaniyada nomerlarimiz qoldirilgan, telefon qilib zakaz berishlari mumkin yoki kommentariyada plus belgisini qoldiringlar. Hozir bizda 1 yoshli, 2 yoshli, 3 yoshli kunkuvat ko'chatlarimiz mavjud. Narxlari bilan bemalol tanishishlari mumkin telefon orqali. Keyingi videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Videomizga like bosib, yaqinlaringizga ulashib qo'ying.